Assalomu alaykum. Nurmuddin Mo'minov yana sizlar bilan endi esa e'tiborlaringizga Said Ahmadning Jimjitlik romanini o'qib yozilgan she'rimni havola etaman. Sabr kosa to'lsa ham lim-lim, mushugin pish demadi hech kim. Tilin tishlab turdi hamma jim, qashqir ishin qildi mirvali. Ko'rsatuv elga kuchini, bigiz qilib qo'lin uchini, tinch qo'ymadi nafsi hech uni. Qashqir ishin qildi mirvali. Sotdi pulga or vijdonini, yarim qildi miskin nonini, begunohlar to'kdi qonini. Qashqir ishin qildi mirvali. Chirmovuqday yopishib mahkam, chirqiratdi qondoshini ham, soldi boshiga qayg'u sitam g'am. Qashqir ishin qildi mirvali. Ochdi katta jimjitlik yo'lin, yetti qayga uzatsa qo'lin, ko'rmay qoldi o'ngiyu so'lin. Qashqir ishin qildi mirvali. Ketgan bo'lsin o'tmishda qolib, mirvalilar ketsin yo'qolib, bo'lsin doim adolat g'olib. Qashqir ishin qildi mirvali. Nurmuddin Mo'minov, Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani.